Assalomu alaykum, qizlar. Bugun sizlar bilan qo'limdagi bor tovarlar bilan bo'lishmoqchiman. Bular bor tovarlar, заказ qilishlaringiz mumkin. Kutish shart emas, наличие tovarlar. Celebrity туши 30 ming so'm. Solon туши 30 ming so'm. Keyin mana bunaqa лак-krem, universal krem 37 ming so'm. Вокруг глаз вербена 35 ming so'm. Mana bu Balm Blue'dan nima edi bu? Тональный krem 40 ming so'm. I Love Winter крем для рук 20 ming so'm. Mana bu тень juda ham ranglari chiroyli. Arialni ham qo'yib qo'yaman yoniga. Mana bu подарка ga applikatori. Пробник chalar 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan. Keyin mana bunaqa qora точка lar uchun tonik 40 ming so'm. Зубной паста kalsiy, двойной kalsiy 30 ming so'm. Bu, adashmasam, 37 ming so'm. Кератиновый krem флюид. Интимный sprey 20 ming so'm. Hidi shunaqa zo'r, atirday turadi. Botanik shampun 50 ming so'm. Alatau atiri 140 ming so'm. Murmur atiri 180. Pour Toujours 180. Primo Bacio 180, oy, 180. Mana bu жидкий утюг lar. Bularni постель lar uchun, kiyimlar uchun shunchaki sepasiz va qo'lingiz bilan tekislaysiz, tekislanadi. Shunaqa утюг qiladigan spreylar 37 ming so'mdan. SPF лето 100 ming so'm, 50 ligi SPF. Гель для душа 30 ming so'm. Mana bunaqa зима krem, bu 61 ming adashib yozilgan, bu 40 ming so'm. Soch uchun maska Coco Rituals'dan 46 ming so'm. Ko'z uchun патчи 11 ming so'm. Набор olgan birortaga подарка ga ham beriladi. Набор deganim aynan гиалуронка dan bo'lishi shart emas. Masalan, mana botanik набор ni olganlarga ham патчи ni qo'shib beraman. 40 ming so'mdan tonik bilan умывалка si botanikadan. 15 ming so'm ko'z uchun qora qalam. Тело uchun скраб 37 ming so'm. Bu клубника lik. Keyingisi жидкий мыло 23 ming so'm. Faberlic Home seriyasidan. Bu Iseul'dan nima maska, matoli maska bu. Keyingisi гель для душа, жидкий мыло 45 ming so'm. И keyin гель для душа 45 ming so'm. Hammasi скидка da, наличие da bor. Qizlar, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.